Assalomu alaykum, futbol xulosmantari e'tiboringiz markazida futbol dunyosi hamda dunyo futbolida ro'y bergan eng so'nggi yangiliklar bilan Real futbol kanali. Ayni paytda mana shu roligimizga like bosayotgan barcha obunachilarimizga yana bir bor o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman. Ekran oldiga yaxshilab joylashib oling, like bosishni unutmang. Bugungi dasturimizni boshladik. Messi Bavariyaga qarshi o'yinni o'tkazib yuborishi mumkin. Hujumchi Lionel Messining Bavariyaga qarshi o'yinda ishtirok etishi so'roq ostida. Le Coupe xabariga ko'ra, PSG'ning Argentinalik futbolchisi Fransiya Kubogi doirasidagi Marselga qarshi o'yinda sonining orqa qismidan jarohat olgan. U 11-fevral kuni Monakoga qarshi o'yinda aniq maydonga tushmaydi. 14-fevralga belgilangan Chempionlar Ligasi 1/8 final birinchi bahsida o'ynashiga ham shubha bor. Ammo Paris klubi Messining Bavariyaga qarshi o'ynay olishiga ishonmoqda. Bu mavsumda 35 yoshli hujumchi Liga 1da 10, Yevropa Chempionlar Ligasida esa 4ta gol urdi. Ronaldo Saudiya Arabistonidagi pokerini rasmiylashtirdi. Al Nassrdan yirik g'alaba. Saudiya Arabistoni chempionati 16-tur doirasi Al Nassr klubi safarda Al Wahdani mag'lub etdi. Makka klubiga qarshi bahsda Riyod klubi bosh murabbiyi Rudi Garcia ilk marta Ronaldo Masharipov juftligini asosiy tarkibda maydonga tushirdi. O'yinda 38 yoshli portugaliyalik forward Poker qayd etdi. Uning 3-chi goli kiritilgan penaltini Jaloliddin Masharipov ishladi. Shu tariqa Al-Nassr Ronaldoning Poker evaziga yirik hisobda zafar quchib 37 ochko bilan peshqadamlikni davom ettirmoqda. Al-Wahda 15 ochko bilan 13-chi o'rinda bormoqda. Kanalimizning doimiy homiysi sizga eng katta koeffitsentlarni taklif qiladi. Kiring ro'yxatdan o'ting Real Food kodi orqali katta bonusga ega bo'ling va o'z omadingizni sinab ko'ring. Omad silkasi esa doimgidek kommentariyada. Rashford Rooney'ning natijasini takrorladi. EMU forvardi Marcus Rashford APL davrasi Leeds darvozasini ishg'ol etib, jamoasini durang qayd etishga hissa qo'shdi. Marcus ushbu gol bilan so'nggi 11 yil davomida APL davrasida Old Traffordda ketma-ket 6 o'yinda gol kiritgan Manchester Unitedning birinchi futbolchisiga aylandi. Bungacha 2012 yilda Uyen Rooney bunday natijaga erishgandi. Ma'lumot uchun 25 yoshli angliyalik hujumchi joriy mavsum Premier Ligada 22 o'yinda 11 ta golga mualliflik qildi. Uning klubi safida joriy mavsumdagi gollar soni 20 taga yetdi. Barcelona yozda yangi transferlarni amalga oshira oladi. Barcelona prezidenti Joan Laporta joriy mavsumda yangi xaridlar bilan bog'liq muammolarga qaramay, klub kelgusi yozda transfer bozoriga kirish mumkinligini aytdi. O'ylaymanki, biz tarkibni yaxshilashimiz mumkin. Lekin albatta biz liganing barcha qoidalariga rioya qilamiz va bosh murabbiy va sport rahbarlarimiz aytganlarini tinglaymiz. Biz bunga tayyormiz. Shuningdek, bizda skautlar bo'limi mavjud bo'lib, u bizni qiziqtirishi mumkin bo'lgan o'yinchilarning o'rnini aniqlash ustida ishlamoqda. Bizda kuchli jamoa bor va menimcha yangi o'yinchilarni qo'lga kiritishimiz taqiqlanadigan ssenariy yo'q, deydi Laporta. Ancelotti ketgan taqdirda jamoani Raul qo'lga olishi kutilmoqda. Realning sobiq hujumchisi Raul jamoaning yangi bosh murabbiyi bo'lishi mumkin deb xabar beradi Relovo. Raul 2021 yilda Zindinsdan ketganda bu lavozimga nomzod sifatida ko'rib chiqilayotgan edi. Real Madridning hozirgi bosh murabbiyi Carlo Ancelotti bo'lib, uning shartnomasi 2024-yilning yozga qadar mo'ljallangan. O'tgan mavsumda Ancelotti klub bilan chempionat va Ispaniya Superkubiga, Chempionlar Ligasi va UEFA Superkubigida g'alaba qozondi. Raul 2019-yildan buyon Ispaniya chempionatining 3-chi divizionida to'p surayotgan Real Madridning 2-chi jamoasi Kastiliyani boshqarib kelmoqda. Arsenal Ansu Fatining agenti bilan bog'landi. Mishmishlar Barselonaning iqtidorli hujumchisi Ansu Fatini boshqa klublar bilan bog'lashda davom etmoqda. Ammo jamoa prezidenti Joan Laporta futbolchini sotish rejasi yo'qligini aytdi. Kanadena Kopening xabar berishicha Ansu Fatining agenti Jorge Mendes allaqachon Arsenal bilan bog'langan. London klubi go'yoki yozgi transferlar onasida 20 yoshli futbolchining mavjudligi haqida so'rashga harakat qilgan. Nufuzli transfer market portali Ansu Fatini 50 million yevroga baholagan. Mbappe super yulduzni PSG'ga o'tishga ko'ndirishi mumkin.
Manchester City'ga tegishli bo'lgan portugaliyalik yarim himoyachi Bernardo Silva Angliya Premier Ligasini Fransiya chempionatiga o'zgartirishi mumkin. Yarim himoyachi PSG qiziqchilari doirasida. Tribal futbol jurnalistlariga ma'lum bo'lishicha Bernardo'ning xaritlariga taklif tashabbuskori parijliklarning yulduzli hujumchisi Kylian Mbappe'dir. O'z navbatida Silva yangi chaqiruvga tayyor va parijliklarning taklifini ko'rib chiqmoqchi. Eslatib o'tamiz, Mbappe va Bernardo Monakoda birga o'ynashgan. 28 yoshli yarim himoyachi 80 million yevroga baholanmoqda. Uning City bilan shartnomasi 2025-yilgacha mo'jallangan. Bellingham yakuniy qarorga keldi, ammo Angliya terma jamoasi va Dortmundning Borussiya klubi yarim himoyachi Jude Bellingham faoliyatini Liverpoolda davom ettirmoqchi. Ammo bu mavsumda Jurgen Klopp jamoasi ko'rsatayotgan natijalar uni to'xtatib qolishi mumkin. Sport bir xabariga ko'ra, qizillarning muvaffaqiyatsiz o'yini tufayli yarim himoyachi yana bir mavsum Dortmundda qolishi mumkin. O'z navbatida asarlar bu variantga qarshi emas va Jude'ga yangi shartnoma taklif qilib, uni jamoaning eng ko'p maosh oluvchi futbolchisiga aylantirmoqchi. Bellingham joriy mavsumda 18 ta o'yinda 4 ta gol urdi va 4 ta golli uzatmani amalga oshirdi. 19 yoshli futbolchining Borussiya bilan shartnomasi 2025-yilgacha mo'jallangan va transfer narxi 110 million yevroga baholanmoqda. Barcelona Di Maria bilan tarkibini kuchaytirmoqchi. Kataloniyaning Barcelona klubi kelasi yozda yana asosiy e'tiborni erkin agentlarga qaratadi. Mundo Deportivo xabariga ko'ra, klub hozirda Juventus sharafini himoya qilayotgan Angel Di Maria yana yozda tekinga o'z safiga qo'shib olishi mumkin. Di Maria o'tgan yozda PSG'dan tekinga Juventusga o'tganda va klub bilan 1 yillik shartnoma imzolagan. Turinliklar 34 yoshli futbolchi bilan amaldagi kelishuvni uzaytirmoqchi emas. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan futbol yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa, like bosishni unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.